Hurmatli obunachilar, bugun Jomash dehqon bozorimizda bomba chirimlar sizlar tashkil etamiz. Bu devorlarimizni narxi kelaman 1 700 000 so'm. Juda ham baquvvat, 5 yil garantiyasi ham bor. Bu yerda panda devorlarimiz mo'shi bor. Bularni ichiga, bularni ichi ochiladi, juvonli bo'ladi, ichiga qish kiyimlar, qishda sovuq, yoz kiyimlari, yozda qish kiyimlar bemalol sotib qo'yasiz. Menga yumshoqroq keladiganlarga bu yerda 2 300 000 so'mdan ham devorlarimiz bor. Ah, bu yo'loqlarda o'tirish buncha mazza. Bular narxini bilishni xohlaysizmi? Videoni oxirigacha ko'ring. Bo'lmasam tanishtirishni boshladik. Bularni narxiga keladigan bo'lsak, obunachilarimizga faqat 2 3 650 000 so'm qilib beramiz. Hop, bu yerda mezopaston yo'loqlarimiz ham bor. Bular narxiga keladigan bo'lsak, ertaga 5 500 000 so'm obunachilarimiz uchun beramiz. Agar menga yanada ham yumshoqroq kerak deganlarga bu yerda ham yo'loqlarimiz bor. Bular narxiga keladigan bo'lsak, ertaga 5 200 000 so'm obunachilarimizga faqat beramiz. Endi bizga obuna bo'lib, like bosib qo'yasizlar.